Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan yana men Mehuz. Bugun bizlar YouTuber Tyson Tycoon o'yinini ikkinchi qismini olamiz. Mening yanımda yana bir do'stim ham bor. Qalaysizlar, do'stlar? Yaxshi, unda biz ketdik. Давай. Endi Tezroq kir sen ham. Keyingi qism uchun 10 tagina like yig'salaring, keyingi qismni chiqaraman. Keyingi qism deyarli tappa tayyor desak ham bo'ladi. Kela qol. Ha, bir minut. Man qo'yapman. O'zim o'yimni tutib. Biladi, ikkita mashina bor ekan. Keyingi qismga bunga. Mana. O'zi kutamiz, salgina pul kerak bizga. Давай ketdik. Sen oldin ketay. Bitta mashina oldim. Sen oldin ketyapman. Sakra qayerdasan? Man keldim. Qiz, xirqish. Hey, keldim men. To'xta. To'xtab tur. Hozir men seni tashqariga chiqaman. Mayli. Ikki ochcha. Ochaymi? Kir. Mashinam bilan kiray. O'ldingmi? O'ldingmi? Qani seni uying? Men konsulga o'tiraman. Konsulda. Sen ham aytgancha tana qiri. Sen moshinangga katta ketyapsanmi o'zi? Men moshinamni olib kelaman, sen o'zi og'zingni ochasan hammang. Qayerdan topding bu mashinani? O'zimdan. O'zim uyimdan. To'xta, to'xta, to'xta. To'xta deyapman men senga. To'xta. To'xtadim. Kutib tur meni o'sha yerga. Men ham borib olay. Borib olaman. Keyin to'xtab tur, men senga gapim bor. Tush mashinadan. Tush. Tushdim. Qanisan sen? Men sakryapman. Bo'ldi. Men ham mashinamga o'tirib oldim. Unda kel orqamdan. Mana. Bu yoqqa kel mening orqamdan. Men ketdim, garajimga borib qo'yay bu mashinani. Meni. Garajimga yana ikkita mashina olsam bo'ldi. Va mashinalar ombor biz uchun to'liq. Haydab bo'lmayapti. Mayli, ketdik. Hisobga uyga kiramiz. Bu emas meniki. Men garajga Meniki energiya-ku. Men qanday qilib piyoda bormoqchiman. Ana ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik. Yetiray, to'xta, to'xta, men beraman. Ketdik. To'xta. Yo'q. To'xtamayman. To'xtamayman. Bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi mana. Mana bo'ldi. Bo'ldi mana, hozir deyarli pulimiz 1 million. Sen turasanmi? Yo'q. Nimaga? Shunga kutgim kelmayapti. Nimagadir. Ha, bizga aytgancha 2,5 million, 2 million kerak. 2 million. 2 million pul kerak bo'ladi bizga. Uning uchun biz nima qilishimiz kerak, nima? Uyimni och, kelyapman seni. Yo'q, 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 ochmayman uyimni men. Nimaga? Men yaxshi bitta joyga boraman hozir. 4-qavat 2,5 million turadi. Mana 1,5 million ku pulim yetmas ekan. Shu Shuning uchun mana unga pul yig'aman. Balabu. Soniyasiga qancha keltiryapti? 3000 ta, bu 1500 ta. Bu 800 ta obunachi keltiryapti soniyasiga. Ketdik. Skinimni olib olay. Ey, olganman-ku. Olganman-ku. Xo'p. Ketdik. Biz mashinamni olib olay. Mashinangda qoldi. Men mashinamni olyapman. Yaxshi. Mening eng yaxshi ko'rgan mashinam. Bu mening eng yaxshi ko'rgan mashinam axir. Qani? Qani ko'ray? Uy. Meniki Ketdik. Ikkita mashinam bor. Pastroq gapir. Ketdik. Ketdik. Ha, men tunnel topdim. Tunnel topdim. Tunnelga kiraman men. Tunnel. Tunnel. Mana. Tunnelga ketdik. Tunnelga ketdik. Tunnelga ketdik. Tunnelga ketdik. Tiqilib qoldim, tiqilib qoldim men. Tiqilib qoldim. Bo'ldi, tunneldan chiqib ketdim. Bo'ldi, tunneldan chiqib ketdim. Ketdik. Qayerdasan sen? Ikkita mashinam bor. Ikkitaginami? Ha, meniki qancha bilasan men? Ha, yo'q. Meniki 5 ta. Sizniki 5 ta mana. Mana ikkita. Ikkita. Mana, mana. Ikkita. To'xtadi, mana uni bos. Mashinang bitta kuni nima qildi aldoqchi? To'xtada. Men ketib qolibman. Ketdik. Men drift qiladigan joy topdim. Drift qilib bo'lmas ekan-ku. Yo, mana ketdik, tushaylik qani. Nima ekan bu yer, ko'ramiz. Ko'ramiz, yadroviy bombasi ekan bu yer. Men nima yo'q, yadroviy bomba deb bilay. Kechirasizlar. Xavfli joy ekan bu yer. Shuning uchun bu yerdan ketdik. Ketdik. Bo'ldi. Qanday tomonda? Xullas, yaxshi, boshqa o'yinni ham olamiz yaqinda. Uni ham bugun olamiz uni. Ham bu videodan oldinroq shuni chiqaraman. Keyin ertasi kuni Uxla. esa bu videoni chiqaraman. U videoni chiqaraman. Buni bugun chiqaraman, uni ertaga chiqaramiz. Yaxshi. Robloxda o'ynasam yaxshi просмотр kelyapti. Shuning uchun ko'proq Roblox videolar olamiz. Yaqinda Minecraft ham olamiz. Men Roblox o'ynayman. Men gapiryapman. Ozgina jim o'tiribdi. Shunga bir gap aytsam sizlarga, Roblox o'yinida ko'p aktiv kelyapti. Shuning uchun biz Roblox o'yinini ko'proq olamiz. Biz shuning ham hisoblanglar. Xullas, bo'pti. Bugungi aytgancha bugungi qism 10 minut davom etadi. Chunki hozircha biz oldimda odamlar bor, shuning uchun ham 10 minut kamgina bo'ladi men uchun. Xullas, ketdik. Sen qaldasan. Uyimga kiraman men va menda 2 million pul bo'ldi. Menga 2,5 million kerak. Qani? Ayla 2 million. Yo'q, juda ko'p bo'ldi. Ayoq qancha yetmaydi. Yo'q, 2 million. Pul yetmaydi. Menga 2 million. 4-qavatga chiqamiz. 4-qavatda nima kerak? 2 Mana million. 2 millionga. 2 million dabaja berar ekan. To'xta, o'laylikda. O'lib tirilsam, keyin narsalarni ola olaman, mana bularni. Mana bularni ola olaman, olaman, olaman. Boshqasini. 3-qavatga chiqamiz, to'xta, sen jim o'tirib tur 1-2 minut. Jim o'tiribdir. Men oldin ketyapman. Keyingi videomizda harakat qilaman. Yana boshqa odamlarni taklif qilib ko'ramiz. Eshikni och, men keldim. Yo'q, ochmayman. Ochasan. Ochmayman. Keldim, keldim. Kelmaydi. Ochasan. Ochmayman. Yaxshi, menda qilicham bor. Och, beni och. Yo'q. 5-qavatga chiqamiz. Ketaman bilmaysan. Chiqib ket. Hayalini. O'zing men bilan video olishni xohlading-ku. O'zim men video olishni xohlamayotgan edim. O'zing aytding video olaylik deb. Ne? Sen qoldirgan. Ne video xohlagan. Mayli. Sen baribir tan olmaysan. Tan olmaysan. Ketdik, bu mashinani go'rga tiqib kelamiz. Bu meniki edi. Aldoqchi. Yo'q, bu meniki edi. Bum. Bo'ldi. Bugun ko'proq sarguzashtlar bo'ldi. Keyin men Video oldimda. deyarli 12 minut ham bo'lib qolibdi. Qayerdasan sen? Uyimga kel. Mana pushti. Pushti. Uyimga kel, pishtilamasdan, pishtilamasdan. Uyimga jimgina kel. Jimgina kelyapman. Mana ko'rdim seni. Kel uyimga. Kelyapman mana orqangda. Kel tezroq. Mana bu yerga tur. Bu yoqqa kel. To'g'ri tur. Menga qarab tur deganim. To'xtab turay, to'g'ri turishi bo'lmagan. Mana bunday tur. Ma ishlar. Bo'ldim. Hammaga xayr do'stlar. Bugungi videomizda biz Roblox'da YouTuber Tyson o'yinini ikkinchi qismini oldik. Hammaga xayr. Bo'pti. Keyingi video 5 ta like, 2 ta likedan keyin.